Onasidan esa soch ham qolmadi, birodarlar, ko'pki sochi mana soch qadriga yetish kerak. Bosh yuvib ko'chaga chiqib ketmasdan shundoq ham yaxshi. Assalomu alaykum. Bo'sh odam bormi? Ey, alaykum, keling, keling. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Keling. Soch olib qo'yish kerak edi. Bo'l. Vaqtingiz bormi? Keling, ha? Bo'l. Sochingizni qanaqa olib beray? Surat ko'rsatsam ola olasizmi suratdagi? Ko'rsating. Manda bor surat. Mana. Hozir bir daqiqa. Mana shu surat. Mana shunaqa ola olasizmi? Xuddi shunaqami? Ha, shunaqa. Nima bo'ldi? Ola olasizmi? Ha, olaman. Bosh kiyimizni yechib qo'yamiz. Nima qilasiz? Bu sochni yaxshilab olishga yordam beradi. Ha, bo'ldi. Hozir shunaqa sochingizni olib beraman. Nima qilasiz aka? Kalga olish shunaqa bo'ladi. Soch bo'lsa quvonch bo'lur, kallang ko'p gapirmanglar.